taqdiringizdan rozi bo'ling. Chunki yaxshi o'ylab ko'rsangiz, nima bo'lgan bo'lsa ham, hammasi yaxshilikka bo'lgan. Masalan, sizni xafa qilishdi, kechirishni o'rgandingiz. Qiyin kunlar berildi, sabr qilishni o'rgandingiz. Dard keldi, hamdardlikni o'rgandingiz. Istamlar keldi, bardoshingizni tarbiyaladingiz. Jahl gumrohlar atrofingizda bisyor bo'ldi. Iymoningiz charxlandi. Toshbag'irlarga ro'baro bo'lib, mehr berishni o'rgandingiz. Kasal bo'lib, sog'liqni qadrini bildingiz. Musofir bo'lib, yurtingizni va yaqinlaringizni sog'inishni o'rgandingiz. Yoshlikda o'qimay, ulg'aygach ilmni qadrini o'rgandingiz. Faqat sizdan iltimos, yetim bo'lmasdan ota-onani